Diqqat! O'zgidrometeorologiya agentligi 5-martdan 8-martgacha bo'lgan ob-havo prognozini e'lon qildi. Ushbu kunlarda O'zbekistonda havo harorati pasayib, qor va yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Barcha fuqarolar tezda xabardor bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. So'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, 5, 6, 7 va 8-martga ob-havo prognozi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 0,5 daraja iliq, kunduzi 5 va 8-martda 7-12 daraja iliq, 6-7-martda 9-14 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 5-6 ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 7-8 yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 2-7, faqat 6-martda 0,5 daraja iliq, kunduzi 5-martda 7-12 daraja iliq bo'ladi. 6-8 15-20 daraja iliqqacha ko'tariladi. Navoiy viloyatida shimolida kechasi 0,5 daraja iliq, kunduzi 5 va 8-martda 7-12 daraja iliq, 6-7 9-14 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 5-7 ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, 8-martda yog'ingarchilik kutilmaydi. 5-6 ba'zi joylarga tuman tushadi. Harorat kechasi 5-7 3-8 daraja, 8-martda 5-10 daraja iliq, kunduzi 5-martda 7-12 daraja iliq bo'ladi. 6-8 15-20 daraja iliqqacha ko'tariladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 5-6 ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 7-8 yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 5-10 daraja iliq, kunduzi 5-martda 10-15 daraja iliq bo'ladi. 6-8 20-25 daraja iliqqacha ko'tariladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 5-7 ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, 8-martda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 3-8 daraja iliq, kunduzi 5-martda 7-12 daraja iliq, 6-8 15-20 daraja iliqqacha ko'tariladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir va qor yog'adi. 5-6 martda ayrim joylarda kuchli bo'ladi. Sel suv toshqini hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Respublikaning tog'li hududlarida 5-6 martda qor ko'chish xavfi bor. Harorat kechasi -2 daraja sovuq, kunduzi 1-6 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.